hurmatli tinglovchi, temir yo'l transporti asoslari fanining navbatdagi maruzasi maruza mavzusi temir yo'llarda yuk yo'lovchi uchastka va saralash bekatlari ushbu mavzu bo'yicha quyidagi savollar ko'rib chiqiladi yuk va yo'lovchi bekatlari ularning ahamiyati va joylashuvi temir yo'llarda uchastka va saralash bekatlarining o'rni va bajaradigan ishlari temir yo'l uzellari haqida ma'lumotlar uzellar ishini tashkil qilish asoslari aholisi ko'p bo'lgan markaz shaharlar yirik sanoat va aholi markazlarida faqat yo'lovchilarga xizmat ko'rsatish uchun mo'ljallangan yo'lovchi stansiyalar quriladi yo'lovchi stansiyalar asosan ikki turda berk va ochiq turda bo'ladi berk turdagi yo'lovchi stansiyalarning rivojlanishi tarixiy bo'lib ular yangidan qurilmaydi ushbu stansiyalar katta shaharlarga har xil yo'nalishlardan keladigan temir yo'l liniyalarini shahar ichkarisiga yaqinlashtirish imkonini beradi va poyezdlarda yuradigan yo'lovchilarning shahar transportiga o'tishini va shahar bo'ylab tarqalishini osonlashtiradi berk turdagi stansiyalarda barcha harakatlar asosan stansiyaning bir tomonidagi strelkali bo'g'izida bajarilib bo'g'iz yo'l tarmoqlarining katta yuklanishiga sabab bo'ladi va juda ko'p harakat kesishuvlariga olib keladi ochiq turdagi yo'lovchi stansiyalar asosiy turdagi stansiya bo'lib temir yo'l tarmoqlarida ko'plab quriladi ushbu stansiyalar yirik shahar sanoat va aholi markazlari orqali o'tadigan temir yo'l liniyalarida joylashib o'tib ketuvchi tranzit mahalliy va shahar atrof poyezdlarga xizmat ko'rsatish imkoniyatiga ega bo'ladi harakat miqdori ko'p bo'lgan katta stansiyalarda poyezd tarkiblarini kelgan vaqtidan ketgunicha saqlash yo'lga hozirlash tozalash va ta'mirlash uchun alohida texnik yo'lovchi stansiya quriladi shu qatorda yo'lovchi poyezdi lokomotivlari uchun lokomotiv depolari ham qurilishi mumkin yo'lovchi stansiyalarda pochta va bagajlarni qabul qilish tegishli vagonlarga ortish tushirish va egalariga topshirish bilan bog'liq bo'lgan ishlar ham bajariladi ushbu taqdimotda biz ochiq va berk turdagi yo'lovchi stansiya chizmasini ko'rishimiz mumkin temir yo'llarda jo'natiladigan yuklarni qabul qilish saqlash kelgan yuklarni egalariga topshirish yuklarni ortish va tushirish bilan bog'liq bo'lgan barcha ishlar har xil turdagi stansiyalar orqali bajariladi yuk ishlarining katta qismi oraliq va uchastka stansiyalariga to'g'ri keladi yirik temir yo'l uzellarida rivojlangan sanoat va aholi markazlarida katta miqdorda yuk ishlarini bajarish uchun alohida yuk stansiyalar quriladi yuk stansiyalar o'zining vazifasi va bajariladigan ishiga qarab har xil yuklarni ortish va tushirish uchun xizmat qiladigan ixtisoslashmagan va faqat ayrim yuk turlari bo'yicha ixtisoslashgan turga bo'linadi ixtisoslashgan stansiyalar foydali qazilmalar olinadigan nohiyalar katta shaharlarda sanoat nohiyalarida kombinatlarga kirish oldidan quriladi va faqat ayrim yuklarni ortib tushirish bo'yicha ixtisoslashadi yuk stansiya quyidagi inshootlardan tashkil topadi qabul qilish jo'natish va saralash parki yo'llari saralash inshootlari yuk hovlisi omborxonalar korxonalarning tarmoq shohobcha yo'llari stansiya binosi texnik xizmat xonalari vagon tarozisi gabarit nazorat darvozasi va boshqalar ushbu taqdimotda yuk stansiyaning chizmasi ko'rsatilgan ya'ni asosiy yo'ldan tashqari qabul qilish jo'natish yo'llari va saralash parkidan iborat bo'lgan yo'llar shuningdek yuklarni ortish va tushirish uchun mo'ljallangan yuk saroyi ham ko'rsatilgan odatda bunday yuk saroylari mexanizatsiyalashgan bo'ladi va e, turli xil yuklarni ortish va tushirish uchun yopiq va ochiq omborlar loyihalanadi uchastka stansiyalar poyezdlarga xizmat ko'rsatish lokomotiv brigadalarni ishini tashkil qilish poyezd tarkiblarini texnik va tijorat ko'riklaridan o'tkazish ekipirovka ta'minotlarini bajarish va harakatlanuvchi tarkiblarni ta'mirlash uchastka va termo poyezdlarni tarqatish va qayta tuzish maqsadlarida demak temir yo'l liniyalarida quriladi uchastka stansiyalarining temir yo'l tarmoqlarida joylashishi tortish turi poyezdlarga lokomotivlar xizmatini ko'rsatish uslubi va lokomotiv brigadalarning ishini tashkil qilishga bog'liq bo'ladi yangi temir yo'l liniyalarida asosiy deposi bo'lgan uchastka stansiyalar oralig'idagi masofa elektrli tortish turida yetti yuzdan ming kilometrgacha teplovozli tortish turida esa yo'llarda esa besh yuz kilometrdan sakkiz yuz kilometrgacha tashkil etadi bir yo'llik liniyalarda qabul qilish va jo'natish saralash parklari parallel joylashgan ko'ndalang turdagi uchastka stansiya chizmasi demak ikki yo'lli bir yo'lli uchastka a b demak yo'lovchi binosi yuk hovlisi bundan tashqari demak lokomotiv xo'jaligi xizmat ko'rsatishi mumkin o'zbekistonda temir yo'llarning tarmoqlanish va rivojlanish xususiyatlari sanoat va aholi markazlarining joylashuvi hamda mahalliy sharoitlar ta'sirida uchastka stansiyalar orasidagi masofalar qisqaroq bo'lib demak bir yuz ellikdan besh yuz kilometrgacha tashkil qiladi uchastka stansiyalar asosan quyidagi ishlarni bajarish uchun mo'ljallangan bu o'tib ketuvchi tranzit poyezdlarga xizmat ko'rsatish lokomotiv e, va lokomotiv brigadalarni almashishi uchastka va termo poyezdlar tarkibini tarqatish va qayta tuzish demak harakatlanuvchi tarkib bilan texnik xizmatdan ko'rsatish yo'lovchi yuk va tijorat ishlarini bajarish va shunga o'xshash uchastka stansiya turlari e, demak poyezdlarga lokomotiv xizmatini ko'rsatishda işte, o'rni bo'yicha uchastka stansiyalar lokomotiv depoli yoki lokomotivlarni qaytarish va lokomotiv brigadalarini almashtirish punktli bo'lishi mumkin shuningdek e, asosiy parklarni o'zaro joylashuviga qarab bo'ylama yarim bo'ylama va ko'ndalang bo'lishi mumkin uchastka stansiyadagi vagon xo'jaligi asosiy inshootlarni bu vagonlarni ta'mirlash deposi joriy ta'mirlash punktlari texnik xizmat ko'rsatish va shunga o'xshash demak ushbu taqdimotda biz bir tomonli saralash stansiya chizmasini ko'rsatib ko'rishimiz mumkin saralash stansiyalari <imitation> asosiy vazifasi demak saralash stansiyalar yuk poyezdlarini yalpi qayta ishlab tarqatish yangidan keladgen, transit, va yangidan tuzish uchun xizmat qiladi saralash stansiyalarida barcha yo'nalishlardan keladigan tranzit va mahalliy vagonlar oqimi qayta ishlanadi va uzoq masofalarga demak qayta poyezd tuzilib jo'natiladi ulardan tashqari saralash stansiyalarida uchastka termo uzatma poyezdlar tuziladi asosiy parki o'z uh, o'zaro joylashuviga qarab demak parklar ketma ket parallel va aralash turda joylashgan stansiyalar bo'ladi saralash tizimi soni bo'yicha bir va ikki tomonli saralash stansiyalarini farqlash mumkin temir yo'l uzeli deb demak tranzit o'tib ketuvchi yuk va yo'lovchi poyezdlarni bir liniyadan boshqasiga o'tkazishda işte. Yo, va poyezdlarni qayta tuzish shuningdek vagonlarni berish qayta ishlash va yo'lovchilarni boshqa yo'lga o'tkazishga xizmat qiladigan bosh va birlashtiruvchi yo'llari bo'lgan bir necha temir yo'l liniyalari kelib qo'shiladigan stansiya yoki stansiyalar majmuasiga aytiladi ba'zi hollarda bir magistralda joylashib birgalikda yirik shahar va sanoat markazlarini kompleks texnologik bog'lovchi stansiyalar majmuasi ham uzelni tashkil qiladi demak ushbu taqdimotda biz uchburchak turdagi temir yo'l uzeli chizmasini ko'rishimiz mumkin hurmatli tenglovchi ushbu mavzu bo'yicha asosiy ma'lumotlar shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun rahmat